qo'lingdan kelsa majburlash emas, bu qonunimizda bor. Farzandingni tashlab chiqqin. Quruq ham shu anaqa bo'lib ketmasin. Xayf bo'lib ketmasin dedi vrach. Hatto shu darajagacha tayyor bo'l qildilar miyani. Yo, rahmat ularga. Lekin tashlab chiqishga vijdonim yo'l qo'ymaydi. O'zimiz operatsiya qilamiz, o'zimiz qaraymiz, o'zimizdan nimamizga olamiz, qaramog'imizga. Davlat anaqasida bo'ladi. Bir soatga qolmasdan bolani olib ketib, hamma kerakli operatsiyalar, muolajalar, bilasan, operatsiyani o'ziga 550 ming degan bilan o'ziga bu operatsiyalar faqat pul to'lov asosida bo'ladi. Qancha qancha apparat, qancha qancha dorilar kerak bo'ladi, analizlar kerak bo'ladi. Tashab chiqqin bolangni qizim deb tushuntirdilar, lekin vijdonim yo'l qo'ymadi. Qo'limdan kelmadi. Nima bo'lsa peshonamdan ko'raman deb olib keldim uyga. Mana bugun uje 4-chi kuni bolam uyda. Ishib ketyapti shu. Qo'limizdan kelgancha shu patronaj doktori yozib bergan dorisini olib kelib klizma qil, ichir. Mana shunaqa ushlab turibmiz. Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar va kanalimizni mehmonlari, musofirda yurgan aka-uka opa-singillarimiz. Soat nechi bo'lsa hozir aytaman. Soat 10 Ravna 10 bo'libdi Moskva vaqti bilan. Bugun 22 oktyabr jigarlar. Bizda bir opamiz telefon qilib juda qattiq iltimos qilishdi. Endi yosh bolada go'dak. Go'dak uchun yo'q deya olmadim azizlar. Keldim shu yerda sizlarga yana murojaat qilib chiqmoqdaman jigarlar. Mana qo'limda hozir gospodarstvenniy byudjetniy uchrajdeniy Moskva deb mana bu yerda polni qog'ozlari bor. Jigarlar shu onani dardini eshitamiz. Opajon, nima bo'ldi bolangizga? Qayerdansiz opa? Men Surxondaryo viloyati Termiz shahridaman. Bolani shu xonadonligida yaxshi deb skrin markazlar yaxshi chiqargan edi. Keyin tug'ilishda ham yaxshi tug'ilgan edi. Tug'ilgandan keyin o'zi tug'ildi, besi yaxshi tug'ildi. Shu ko'karish bilan tug'ildi. 4-5 ta shu vrachlar chaqirib, bolani meni qo'limdan olib ketishdi, bermadilar. Tashxis qo'yishdilar, o'zi qildilar. Bola pnevmoniya dedi, covid deyishdilar, analiz qildi, keyin yurak parogi chiqishdi, asosiy kasalligi. Yurak parogi deyishdi. Hozirgi kunda bir oy bolnitsada saqlashdilar, 3 kun bo'ldi javob berganlariga. 3 kun xullas qolamsha professor chaqirib, men bilan gaplashdi. Gaplashgandan keyin yurakda operatsiya zudlik bilan qilishimiz kerak dedi. Agar bu operatsiya qiladigan turi ekan paroksetsiyani. Hozir bolaga bir kun ham kech qanaqada shu spetsialniy dorilarni berishgan, bu ham zakaz bilan kelinadiki. Shu yurakda diametrini ushlab turuvchi, esidik haydab turuvchi, shunda badanga zahar tarqib shishib ketyapti bola ahvoli. Bugun mana 4-chi kuni bo'lsa uyga kelgan turganiga zudlik bilan operatsiya deyapti. Operatsiyasini o'ziga 550 ming faqat operatsiyani o'ziga. Azizlar, endi onada jigariga har narsaga tayyor bo'ladi azizlar. Iltimos, shu ekrandagi nomerga qo'lingizdan kelgangacha mani kartam emas, shu go'dakni, shu oilani, o'zining kartalarini, telefonlarini qo'yamiz. Bilasizlar azizlar, biz Surxondaryoga ko'p borgan surxondaryolik jigarlarimiz qarab turmaysizlar degan umiddaman azizlar. Musofirchiligi qiyin-da bu jigarlar. Endi bolasi bor. Gudaki bor bu narsani dardni dard qiladi azizlar. Iltimos qo'lingizdan kelgancha 1 so'm 2 so'm videoni maksimal darajaga like bosib podrisa qilsalaringiz albatta ko'p kishiga yetib boradi. Endi mana bolani o'zim kelib ko'zim bilan ko'ryapman da jigarlar. Ko'ryapsizlarmi? Endi YouTube buni hozir yop tashamasin deb bolani mana ko'rib turibsizlar. Shunday mana becharani nimasi uryapti. Qorini. Endi bu qog'ozlarni men doktor sohasiga men uzoq, lekin azizlar hamma pechatlarini qo'ygan, lekin hech bir ona, hech bir ota majbur bo'lmasa ekranga chiqmaydi azizlar. Qo'lingizdan kelgancha iltimos. 1 so'm bo'ladimi, 10 so'm bo'ladimi? Kuch birligida 550 ming so'm so'rayapti ekan tok operatsiyasiga. Endi musofirchilikda agar
Hazır grajdan stavası bugünde bir pul operasyon kılaydı bolanı, bir pul hemen asasını karışardı, strahovi polis arkalı. Lekin yok şu narsa mecburçilikten bize müracaat kıldı, indi nima qilay azizlar. Gudak. Onası uzu bugünde hem video kılmasam bulaydı. Lekin gudak için iltimas. Kulizden kigen geçe, bir sun buladı mı, on sun buladı mı? Maksimal derecede şu videonu tarqitib tashlangizlar. Shu bolani jonini saqlab qolaylik azizlar, iltimos. Nima deb gapirishga ham ko'nglim qolmadi. Mana qilmasa Alloh taqsir hammalaringizga. Azizlar, iltimos. Qarab turish yo'q. Iltimos azizlar. Uzundan başlayıp sizgeçe cigarlar, maksimal derecede, kulizden kigen geçe, kuş birlikte şu bolacan'a yordan bireylik azizler. Uzu, iki yılda digende farzand kurgan eken, şimdi bu farzandını biladigon biladi, farzandı bor odam bu narsani dar kıladı azizler. Uşan için iltimos, maksimal derecede şu videonu tarqitingizler, şu bolacan'ı, canını saklap kolaylik azizler. Allah yolu da şimdi kulizden kigen geçe. Yordam beringizlar, xudo xolasa inshaalloh pul yig'ilsa, ekrandagi nomerga telefon qilingizlar, opani o'zlarining telefonlarini qo'yamiz. Musofirchilikda bu juda qiyin azizlar. Qiyin bo'lmasa shu ona 1 so'm, 2 so'm yo pul uchun bolasini qo'liga olib yig'lamas edi. Iltimos azizlar, yordam beringizlar, xudo xolasa bolnitsaga borib operatsiya qilib, hamma videolarini sizlarga qo'yib boraman. Va'da beraman, xudo xolasa yo'llatib boraveraman. Menga telefon qilishsin, opa agar O'zbekistonga ketmasin. O'zbekistonga ham borsam nima qiladi bechora? Bu bolani berib davolanish kerak. Ko'pchilikda nima beribdi? Maslahat, u yerga borsiz arzonroq qiladi deb. Bo'lsa shu arzon, bo'lsa oxir qiladi. O'shaning uchun iltimos azizlar, qo'lingizdan kelgancha yordam beringizlar, yana ham videolarni yo'llab boramiz. Keyingi videosiga necha pul yig'ildi? Keyingi videosiga menga yaqin ekan, opa men kelaman, yana video qilaman. Yana bolnitsaga boramiz. Doktorlar nima deyishyapti? İltimos. Şu bolajon uchun qarab turmaylik azizlar. Maksimal darajaga. İsmi nima opajon? Habib. Habibjon. Habibjonga yordam beraylik azizlar, iltimos. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Keyingi videoga ko'rishguncha jigarlar.